Selamünaleyküm aziz obunuchlar. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan Facebook Creator Bot orqali o'zimizning istagan xohlagan butimizni yaratishni o'rganamiz. Demak, birinchi o'rinda biz bot fazlariga kirib olamiz. Boshlash. New bot buyrug'ini beramiz. New bot buyrug'i orqali botimizga nom tanlaymiz. Masalan, sarmoyador. Endi botimizning username'ini yasab olamiz. Demek bunga sarmoya bot deb nom beramiz. Bu bot username borligi uchun sarmoyador. Mana bizga token beradi. Tokenni nusxalab olamiz. Va botfazerdan olgan tokenimizni bunga yuborishimiz kerak. Uning uchun avval botga start qo'ysamiz. Ularni boshqarish kanallarga a'zo bo'lishimiz kerak. Men sizlarga atilib tozalab yubordim. Kanallardan ham chiqdim isbotlab berish uchun qandayligini. Kanallari ham bormi? Tekshirish. Butlarni boshqarish, yangi bot qo'shish tugmasini bosamiz va shu bo'limda bizga kerakli bo'lim sarmoya botlar. Bizga ikkisi yaxshiroq yaratish. Karta sotib olish kerak. Ha, shu narsani ham o'rgatib o'taman. Xullas, shu bo'limni bosamiz. Bu yerda ham bor bu. Bot yaratishdan oldin siz avval hisobingizda plus bo'lishi kerak. Menda hozir 0 PS. Shuni ko'paytiramiz. Karta olish bo'limida kart to'playsiz va bir dona karta uchun bir dona bot, 3 dona kartaga 3 ta bot, 7 dona kartaga 7 ta bot. Shu naqa qilib referral to'plab yoki kanalda bonuslar, har xil top bir to'p uchun so'mlar bo'ladi. Shunda yutib olishingiz va adminga pul to'lagan holda pul to'ldirishingiz mumkin. Men hozir admin bilan yozishib pul shurtirib olaman. Biroz tutishlaringizni. Mana aziz do'stlar, admin bilan gaplashdim va admin menga pasta tashlab berdi. Kabinet bizda 45 000 PS bo'ldi. Karta olish bo'limiga o'tamiz. Men 3 ta karta olaman. Botlarni boshqarish. O'zingiz kelishilgan holatda PS olishingiz yaxshi, referallarga nisbatan PS anchalar arzon. Demak, yangi bot ochish. Yana boshqa botlarda ochishim xuddi shu bilan bir xil bo'ladi. Men birato'la shu botni yuritmoqchiman. Shuning uchun shu tokendan foydalanamiz. Bot yaratishni bosamiz. Tokenni yuboramiz. Uni qabul qilindi. Mana bizga botimiz tayyor bo'ldi. Hozir kirib sinab ko'ramiz. Start. Mana yangi obunachi qo'shildi. Boshqaruv bo'limi orqali botni o'zgartirishimiz, tuzib, ichkilarini o'zgartirib chiqishimiz mumkin. Bu yog'i tushunarli, oson. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, do'stlaringizni ham taklif qilishlaringizni so'rab qolar edik. Keyingi videolargacha ko'rishguncha do'stlar.